Assalomu alaykum, azizlarim, China Motorsning qadrdon kuzatuvchilar, подписчиklari va mijozlarimiz. Uzoq kutilgan yangilik, bilasiz, China Motors JACning официальный dileri hisoblanadi O'zbekiston Respublikasida. Uzoq kutilgan yangilik bu qaysiki, liniyalarda kim harakatlanayotgan bo'lsa, bir paytlar biz ажиотаж bilan очередda odamlar turib sotgan moshinalarimiz ana endi свободный grafikda, aniqroq aytadigan bo'lsak, hech qanday kutish yo'q. To'lovni qilasiz. To'lov ham qanaqangi bo'ldi? Hozir banklarda muammo yo'q, banklar orqali avtokreditni xohlagan usulda to'lovni qilasiz va moshinalarni xarid qilasiz. Bu qaysi moshinalar deyishingiz mumkin. Misol uchun, bizni kanal endi kuzatayotgan aziz qadrdonlar uchun aytib o'tib ketaman: bu bizning JAC Sunray moshinamiz. Eslaringizda bo'lsa, bundan adashmasam bir 2 yil, 3 yil oldin bu moshina bor yo'g'i 10 ta kelardi. Sotib olmoqchi bo'lgan xaridorlar 50 ta va har doim nima bo'lardi? Buni ustiga janjal bo'lardi. Endi bunaqangi muammo yo'q, azizlarim. To'lov qilasiz, сразу olasiz. Bankmi, avtolizing, avtokredit, farqi yo'q. Sizlarga eng yaxshisi, ko'p gapirib o'tirmayman, bir boshdan bizdagi hozirgi assortimentdagi moshinalarni bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Birinchisi JAC Sunray, haqiqatdan ham легендарный, juda zo'r liniyalar uchun, гостиница lar uchun va nima deydi ular, shahar ichkarisi bilan shahar tashqarisimi, ichki turizmmi, farqi yo'q. Juda qulay, boy bo'lgan Yevro 6, eng asosiysi Yevro 6 moshinamiz JAC Sunray. Hozirda bu o'rindiqlar soni 15+1, ilgari 20+1 edi. Ana endi xavfsizlik nuqtai nazaridan 15+1 ga o'zgartirilgan. Agar salon, bizni salonga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, boshqa bir nyuanslarni ham o'rgatamiz. Hech qanaqangi потеря yo'q, принципе muammo yo'q, потеря ham yo'q. Ikkinchisi, biz o'sha paytda savdo qilib yurgan paytimizda bizga juda ko'p звонок lar bo'lganda, nima, shu JAC Sunray kuzovida bizga грузовой moshina kerak deb aytardilar. Biz nima derdik o'sha paytda? Olasiz, oynalarni yechib olasiz o'zingiz va temir biron narsa bilan yopasiz, keyin uni qayta jihozlash qilib ГАИ dan ruxsat olasiz derdik. Bu o'sha vaqtida juda ko'pgina mashaqqatlar, дискомфорт hosil qilar edi. Endi bu muammo yo'q, azizlar. Mana bu ko'rib turganingiz JAC Sunrayning грузовой ko'rinishi. Mana shu, mana oyna tomonlari yo'q, yopib qo'yilgan. Salonni ichidagi balandligi 1,82, 1,83. Mani bo'yim hozir 1,80 bo'lsa, mani bo'yimdan ham yuqori mana shuncha joy qoladi. Shu, ha, yo'q, 5-10 santimetrlar, demak, где то 1,90 buni ichi balandligi. Shunga qarab kubometrni ham chiqarib olishingiz mumkin. Adashmasam, kubometr где то 13 kub bor, minimal 13, где то 15 kubometr ichida joy bor. Bizni kuzatishda davom eting, bularni hammasini to'liq обзор qilib ko'rsatamiz sizlarga. Keyingisi, o'sha paytda meni o'zimga aynan mijoz nomini esimda yo'q, lekin Jizzax viloyatidan chiqqandilar. Nima deganlar? Menga tez yordam mashinasi kerak, meni частный klinikam bor va частный klinikamda o'zim endi bizda, xudoga shukur, nima deydi ular, tadbirkorlarimiz bir joyda to'xtab qolmagan. O'zim tez yordam mashinasi kerak deb manga chiqqandilar. Частный klinika, o'zlariga shaxsiy tez yordam degandilar. O'sha paytda, ochiq aytsak, bizga Xitoydan bizga aytilib taklif bo'lgandi, biz e'lon qilgandik, shu bilan mijozlar chiqqandi, lekin biz qilib bera olmagan edik. Ana endi bu yangiligimiz: kimda частный klinika bo'ladigan bo'lsa va o'zi tez yordamni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa, mana uchun tayyor JAC Sunray bazasida tez yordam mashinasi, скорый помощь. Undan keyingisi esa, kimgadir, misol uchun, bu kattalik qilishi mumkin. Keyingisi JAC M3 bazasida скорый помощь, mana ko'rishingiz mumkin. Bularni farqi nima desa, bularni farqi faqat gabaritda bo'ladi va o'zingiz uni jihozlashtirishingiz mumkin. M JAC Sunrayni ichini o'zingiz jihozlashtirasiz, chunki bu joy ko'p bo'ladi. M3 da esa minimal darajada jihozlab qo'yilgan bo'ladi. Xullas kalom, bularni hammasini alohida alohida to'liq обзор qilib beramiz. Keyingisi, oxirgi paytda biz sotdik. Sotib bo'lganimizdan keyin bizdan ko'pchilik xafa bo'ldi. Azizlar, bizdan xafa bo'lmang, chunki biz majbur edik, keyin yetkara olmay qoldik. Bu qaysi? JAC M4 bor edi. Ana M4 endi, nima deydi, bundan buyog'iga muammo bo'lmaydi. Bizdan xafagarchi unaqa o'tmaydi endi. Endi bizda har doim mavjud. Bu ham JAC M4. Bu yerda faqat ranglarni ko'rsatish uchun assortimentga qo'yganmiz. Oq va qora ranglari bor. Наличиеda, kutish yo'q. Keyingisi, tanishtirib o'tirmaymiz. Bu nima? JAC M3 eng ko'p sotilgani va O'zbekiston hududida ko'pchilik talab qilib so'rayotgani ham shu JAC M3. Buni ochiq aytadigan bo'lsak, ko'p bizdan kim olardi? Bizdan buni aynan liniyalarda olardi. Liniya qaysi liniyada? Ochig'ini aytaman, Farg'ona, Qo'qon juda ko'p olgandi. JAC Sunray bilan JAC M3 juda ko'p olgan. Не только Farg'ona, Qo'qon, boshqa viloyatlarda ham rayonlar orasida harakatlanadigan moshinalar hammasi shunga o'tgan. Damasdan voz kechib shunga o'tgan. Haqiqatdan ham moshina o'zini puliga arziydigan va xafa qilmaydigan. Keyingisi o'sha paytdagi bizga ko'p спрос bo'lgan, yana aytib o'taman, JAC M3 bazasidagi грузовой moshina. Mana, oynalarni olib tashlangan, грузовой qilingan. Buni kubasiga olib qaraydigan bo'lsak, где-то ayta olaman, где-то 10 kuba bor. Yukxonasi 10 kuba. Shu bilan birga o'rindiqlar soni ham bor. Siz одновременно, bu kimlarga bo'ladi? Distributorlarga aniqroq, ko'proq qo'l keladi. Bir vaqtni o'zida доставка bilan shug'ullanadigan, logistika bilan shug'ullanadigan, грузчиги bilan shofiri, haydovchisi birga yuriydi. Uchta o'rindiqlik, buni ham to'liq обзорi bo'ladi. Bizda hozirda mavjud. Keyingisi aynan kimga desam, Kianing muxlislari bor. Kiada eng zo'r top qaysi? Mikroavtobuslar bo'yicha, odam tashish bo'yicha bu Carnival. Carnivalni прямой konkurenti, narxi jihatdan juda, juda, juda arzon, komforti один к одному. Komfort jihatdan bir xil bo'lgan RF8, JAC RF8. Bu yangi линейка. JAC haqiqatdan ham o'rganib chiqib, ichki bozordagi chanqoqlikni qondirish maqsadida bizga kerak bo'lganligi uchun mana shunaqa Carnivalni o'rnini bosa oladigan mikroavtobus. Mikroavtobus. Endi buni RF8 ni, adashmasam, buni 8i yo'q edi u paytda, 5i bor edi. M5 degan buni markasi bor, xuddi shunaqa bazada bo'ladi. Rossiyaga qatnaydiganlar bizdan so'ragandi, lekin biz uni olib kira olmagandik, sababi u Xitoyda emas, Qozog'istonda ishlab chiqarilganligi uchun. Endi o'shani o'rnini bosadigan, O'zbekiston, Rossiyaga, umuman olganda uzoq yo'llarga qatnaydigan moshina bizda bor, aloqaga chiqasiz. Buni ham to'liq обзорi bo'ladi, bizni kuzatishda davom eting. Keyingisi, ochig'ini aytadigan bo'lsam, men eng, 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 eng yoqtirgan moshinim bu pikap. Pikapni ichida JACni oilasidagi eng zo'ri, eng zo'ri, bundan zo'ri yo'q. Aniqroq aytadigan bo'lsam, nima deydi, Toyota Tundra. Toyota Tundra, endi Raptor desam, Raptordan kichik bu. Amerikan Raptor emas, lekin Toyota Tundra bilan bir xil, haqiqatdan ham gabariti bir xil va коробкаsi avtomatda, aytib qo'yay, juda eng komforti bo'yicha yuqori turadigan va aqlli, miyasi juda aqlli qilingan pikap. Yangisi T9 keldi. Undan oldin biz faqat T8 sotganmiz, T6 ham bizga заказ tushgan, ularni sotganmiz. Endi esa eng zo'ri, наворотi keldi, buni ham обзорi bo'ladi. Haqiqatdan ham bahaybat, shunchaki bahaybat. Buni ko'rib faqat kayf qilasiz, tamom. Keyin bizni o'sha vaqtida mijozlarimiz talab qilganligiga binoan keltirib sotganmiz. Pikap T8i bu. Bu T8, bundan, bu chiqmasdan oldin bu haqiqatdan ham topda edi. Olgan mijozlarimiz birontasi bizga жалоба qilgani yo'q, hamma довольны, hammasi zo'r. Shu qolgan. Bu hozirda bizda mavjud. Bunga nisbatan bu narx arzonroq bo'ladi va komforti ham zo'r. Umuman olganda, bu mashinalarni bittasi past, bittasi baland deyish qiyin, faqat bular narxi jihatdan segmenti va oilasi har xil bo'lganligi uchun farq qiladi. Xullas kalom, azizlar, bu yerda videodan maqsad shuki, bizni hozirgi kunda bor assortimentimizni ko'rsatib o'tish va bizdagi yangiliklar va xalqimiz kutib yurgan yangiliklar qaysiki, JAC Sunraylar, M3, M4, shu bilan birga pikaplar bor va грузовой mashinalar edi. Bizni kuzatishda davom eting, bu videoning oxiri emas. Biz sizga har bitta mashinani до мелочи, до мелочи обзор qilib beramiz. Kimga qanaqangi savollar bo'ladigan bo'lsa, sizni hozirgi videoda qaysi mashina qiziqtirgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, biz befarq emasmiz. Biz hamma videolaringizni, kommentariyalaringizni o'qib chiqamiz va o'shalarga javob beramiz. Aytadigan bo'lganim shu, China Motorsda qoling, bizda yangiliklar juda ko'p. Aytadigan bo'lsak, ha, zavod yanada bundanda yaxshi elektrokarlarni yo'lga qo'ygan. Inshaalloh robbil alam, bundan keyin elektrokarlar ham bo'ladi JAC kompaniyasidan, chunki JAC shu paytgacha hech kim подряд qilgani yo'q.